قال عليه الصلاة والسلام: ما من مسلم يشاك شوكة فما فوقها إلا كتب له بها درجة ومحيت عنه بها خطيئة. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytdi. Hatta shirpi yoki ina bilan qadag'an har musulmonning shu sababli jannatda darajasi ko'tariladi. Ham gunohlari g'afur etiladi. Shunga ko'ra kishi ularga tegish. Hatta shirpi qadalsa kishining darajasi ko'tariladi. Ham gunohi kechiriladi. Endi boshqa og'irroq kelganda, zo'rroq yaralar bo'lganda, tag'inda qattiqroq yaralanganda kishi, boshqa og'irlar kelganda, bular borasida kishining darajasini ko'taradi, ham gunohlarini kechiradi. Albatta kishi sabr etirga tegish. Agar anga og'irlik kelar ekan, u sabr etirga tegish durust sabrlik bilan. Ya'ni u anglarga tegish. Bu kelgan bala, bu kelgan yara, bu kelgan og'irtu, bu Allohdan sinov. Bu Allohdan sinov. Ham ul birinchidan Allohdan so'raga tegish yengillik. Alloh anga shu og'irlikni yengillaytuvin. Alloh anga gunohlarini kechiruin. Alloh uning darajasini ko'taruin. Ul sabr etsa degan, sabr etmasa degan ondan bu og'irtu ketmay, yo'qqa chiqmay. Lekin bunda bir masala bor. Nindigina kishiga og'irlik kelmasin, har birisining de gunohlari kechiriladimi, darajasi ko'tariladimi? Masalan, biror kafirga, Allohga ishonmovchiga og'irlik kelib, uning gunohlari kechiriladimi? Yo'q, uning gunohlari kechirilmaydi. Alloh anga kerisincha endi bu dunyoda jazosini ko'rsatadi. Endi bu dunyoda u og'irlik tuya, lekin uning uchun uning darajasi ko'tarilmaydi. U og'irlik shu og'irlikdan uning gunohlari kechirilmaydi. Chunki u Allohga ishonmaydi. Bunda so'z kimlar turida bor? Bunda so'z Allohga ibodat qilishlar. Bir Allohga ibodat qilishlar tavhid egalari turida so'z bor bu hadisda.